Ham turdimi? Так, тканическое bir. Oy, yuzimni, yuz qo'limni yuvib olay. Oy, так. Barchaga salom, bola. Bugun sizlar bilan o'sha Said Gamer, do'stlar. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, bola? Bo'lyaptimi ishlariga? Короче, do'stlar, bugungi videoda sayohatga chiqamiz, do'stlar. Hozir kamerani to'g'rilab olsam. Так, do'stlar. Mana, короче, bugun sayohatga chiqqan, mana sandiqda hamma narsalar bor. Bugun, короче, shular bilan biza nimaga sayohatga chiqamiz. Endi go'shtlar bor, короче, ko'rib maza qilib yeymiz, do'stlar. O'sha birinchi o'rinda ana fermangga qarab qo'yay, do'stlar. Bo'lmasa meni jo'rashadi. Ketmanim olaman. Nima bo'ldi? Так, do'stlar. Hozir o'smagan ekanmi, mayli. Bitta boshidan ekib qo'yaveramiz. Voy. Так, hozir. Bo'ldi, yig'ishtirib chiqib bo'ldim. Bitta qolib ketibdi bu yerda. Bo'ldi. Bu bitta bug'doy chiqibdi. Xo'sh, ekib chiqamiz. Ekib qo'yaversam, yigit. Ha, ekib qo'yaveramiz. Bo'pti. Bo'pti. Так, bo'ldi, do'stlar, endi qolgan hamma jitellar qiladi. Biz buni tashlab qo'ysak uyimizdagi sandiqqa. Так, bo'ldi. Endi men sayohatga chiqsam bo'ladi. Tayyor mana men. Bo'ldi, давай endi. Boltani olamiz. Sandiqni buzib, voy, hamma narsa tushib ketdi. Ketdi. Yo'l olamiz. Qilish nimaga deyishlari mumkin. No, bila bo'lmaydi. Biz chunki o'rmonga o'xshagan joyga boramiz, u yerda. Bila bo'lmaydi endi. Nimadirlar chiqib qolsa tag'in. Короче, bu videoni yoqaman, do'stlar. Ну, так, do'stlar, mana kelib oldim o'sha joyga, mana o'tdi. Yulib tashlaymiz. Qishloqda uncha bo'lmagan joyda. U tomonga o'tib olaylikmi, do'stlar? Qani, hop. Hop. Sumizda ekanu. Voy. Bo'ldi, do'stlar, mana shu chodirda quraveramiz. Так, birinchi sandiqda qo'yib hamma narsamizni bo'shatib yuboraylik. Og'rib ketyapti go'sht. Qalmoq ham olganman, do'stlar. Короче, hamma narsa bor. Bularni qo'yib bo'ldi, sherst kerak bo'ladi bizga. Bu yerda ja katta ham qilmaymiz, do'stlar. Kichkinacha bo'lsa yetar. Bunday qilib qo'yaveramiz. Haqiqiy chodirlarga o'xshab. 4 5 bo'ldi. Endi ertaga qo'yma qo'yaveray. Bo'ldi. Bu tomon tursin. Chunki bu tomon oqqa bo'ladi. Mana katta qo'ysam bitta bo'ladi, do'stlar. Так, ana cho'tga chiqyapti. Aka bitta qo'yilib ketdi. Qo'ldan so'ramiz. Kichkina qilib qo'yibman. Da, kichkina qilib qo'yibman. Bunga sig'mayman, mana bunga, do'stlar. Ancha kichkina bo'libdi. Ne? Bitta qo'yib turib, bitta qo'yamiz va bitta. Yana bitta o'tkazib olaveramiz. Menga qo'yib turay. Bo'ldi, ana. Bitta qo'yib turib, bunday deb bo'lsa, ana cho'tka bo'lib oladi. Bemalol sig'amiz. O'zi kecham tushyapti ekan, bola. Tezroq chodirni qurishimiz kerak. Ana kecham tushdi, bola. Bo'ldi, do'stlar. Cho'tka bo'ldi, faqat menga divan bo'ladi. Bitta divanni o'zini olamiz. Amma. Будильник ka qo'yib uxlaymiz, do'stlar. Iya. Mana nima qilyapti bu axir? Demak, uxlaymiz. Xayr, do'stlar, ertaga video qilaman. Oh, bo'ldi, maza uxladim-chi o'zim kapamda. Maza qilib, do'stlar. Vah, betim bitta yuvib chiqay. Bittan yuvmay, bittan yuvay. Mana asosiy ko'ylak. Ay, ay, oyog'im. Vah, mazza muzdekgina suv. Yuvib oldik. Ham endi chodirda davom yana qurish kerak hali. Bor jinli joylar. Mana bu yerda eshik bo'ladi. Eshikli chodirni qayerda ko'rgansizlar, bola? Endi ko'rasizlarda. Ana divan bu yerda bo'lsa, xalaq qilmaydi, bo'lib. Demak, hamma narsani olib kirsak ham bo'ladi. Sandiqni buzib olsak, do'stlar. Oh, bugun kechga nima yeymiz? Go'sht yeymizmi yo baliq yeylikmi? Mana nimalar shishlar otib qolibdi, to'rttagina fakel qo'yib yuborishim kerak. Nima qildim hozir men, bola? Ana bo'ldi, do'stlar, chodir ham cho'tki bo'ldi. Endi bu fakellarni joyiga qo'yib qo'yaveramiz qaytarib. Endi hozir biz jinday o'tin terib kelaylik aytgancha. Olov yoqamiz. O'shanga o'tin kerak bizga, do'stlar. Ush, bu tomondan teraylikmi yo bu bog'dan? Bog'dan adam aka boryapman. Bu tomondan teraveramiz. Endi bitta o'taylikchi, yo'l bormikan, do'stlar? Так. Bu yerda g'or shekilli o'sha yoqdamikan? Yo'l yo'q ekan, baribir suvga uchamiz ekan. Bo'lamiz. Daraxt chopib olsak, adashmasam shu daraxt o'zi yetadi. Ja ko'p daraxt ham kerak emas bizga. O'zi aslini olganda qarab turinglar. Hop, hop. Va, hu bola, ko'ryapsizlarmi? Kalla otishma bola. Qarab turinglar, juda tuzog'ini ko'rsataman sizlarga. Qarab turinglar, qarang. Ko'ryapsizlarmi? Bag'a ham tushib ketdi даже. Hoppa. Parkur ismini ko'ryapsizlarmi? Hoppana bo'ldi. Endi verstak yasashim kerak ulardan. Qishloqda emasmiz biz. Hech kim jo'ramasa kerak, ya bitta suv qilganimga. Mayli, tosh ham olib kelmabman. Pechkaga. Hop. Vah, bitta tosh bor ekan, ichiga kirib ketmaymiz biz. Mana shu yerda o'zida yetadi. Adashmasam yetar tosh ham. 10tada yetadi, yetmasa ham olib kelaveramiz. Hop. Vah. Tak, do'stlar, endi bitta pechka yasaymiz. Ana bo'ldi. Endi qolgan hamma narsani sandiqqa solib qo'yaveramiz. Endi hozir ozgina jicha baliq ovlaymiz biz. Endi o'laylikchi, nima chiqar ekan. Tak, do'stlar, videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, chunki bizlar tezroq 1000 ta bo'lishimiz kerak. Davay bo'laylik 1000 ta. Agar 1000 ta bo'lsa, men webga yuzimni ko'rsataman, короче, do'stlar, javob. Ana o'g'il bola so'zim, 1000 ta bo'lsam yuzimni ko'rsataman. Shuning uchun videoga like bosib kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Komment o'z fikringizni ham qoldiring. Hop. Qalmoq chiqdi bola. Bu qani udachalik qalmoq. Uxdi. Qani shunda o'laylikchi, nima bo'lar ekan? Yangi qalmoq chiqdi bola. Ko'ryapsizlarmi? Baliqni o'rniga-da. Qalmoqli bo'ldim. Yaxshi, foyda. Qani, yana nima o'laymiz ekan? Hop, baliq yaxshi. Qizil baliq bo'laveradi. Kechga baliq pishirib yeymiz-da, do'stlar. Boshqa narsa yemasdan baliq yeymiz. Hop. Ya, nima bu? Bunday qilayganmi? Oh. Oy, nima edi bu? Ishga g'at yomon narsa ekan, yo'qol bu. Yo'qolsin. Bo'ldi, bo'ldi. Bitta balig'im yetadi menga. O'lagandek bo'ldim o'zi. Tak, mana baliq qarmoqlar solib qo'yamiz. Oy, endi jinday sayr qilamiz yokida dam olamiz. Menga sayr qilish yoqadi. Mana shu tomonlarga borib aylanib kelay, do'stlar, keyin videoni yoqaman. Tak, do'stlar, mana aylanib kelyapman. Ja qiziq narsam o'zi yo'q ekan, o'zi bu yerda. Sahroni o'zi. Qanchadan beri yuribman, ko'rinmayapti yashil joy. Ana ko'rindi nihoyat. Chodirim yerda adashmasam-da, u ana oq ko'rinyapti. Cho'l вообще bo'lmayapti, do'stlar. Temur oldimda ko'l. Oldimda ko'lmakcha ham bor ekan. Давай cho'milamiz. Bunda emas faqat. Voy. Bunda uxdi. Mana ichida nima? Faqat bunda cho'milmaymiz biz. Mana o'zi katta ko'lda cho'milamiz. Qaranglar. Hop. Hop. Vah. Do'stlar, hozir kalla otaman bitdan. Mana mekka chiqib kalla otaman. Qarab turinglar. Hop. Ay, ay oyog'im. Ay, ay. Ah. Oyog'im. Ah. Og'riyapti-yu, do'stlar. Nimaga ham kalla otaman dedim. Mekka tushdim axir. Stop. Bitta kesdik. Qaranglar, endi haqiqatan ham o'qishdaman. Hoppa, hop. Vah, ko'ryapsizlarmi o'ylab? Vah, hech kim bunaqangi ota olmaydi. Hop. Vah. Huh. Qandaysan, cho'chqajon? Bor, yo'qol, so'mir. Hop. Vah. Bo'lar cho'milganim bolalar. Kechqurun bo'lsin. Ungacha yotamiz. Ah, jinday yotaylik endi. Ne? Yotib bo'lmayapti. Demanni mekka olib yotamiz. Ah, bola. Charchog'imni ham qondirib oldim, do'stlar. Garchi video shekkacha, garchi yana men bir tun yoki ikki kun bekka yashab, keyin qishloqqa borarman, do'stlar. No, hammaga xayr, do'stlar. Tomosha uchun kattakon rahmat. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin. No, hammaga xayr, do'stlar.